endigina yoshlik zavqini surayotgan 9 yoshli Samiyaning ulkan orzulari bor edi. U ham katta bo'lishni, ota-onasi xohlagandek farzand bo'lishni istardi. Ammo beshavqat o'lim bu qizchani oramizdan bevaqt olib ketdi. U juda yoqimtoy edi. Bu shuh qizaloqning oilasi, hattoki maktabda ham alohida o'rni bo'lgan. Shu yilning 11-aprel kuni Narpay tumani hududidan o'tuvchi yo'lda 9 yoshli Samiya tez kelayotgan Spark avtomashinasi urib yuborishi oqibatida shifoxonada vafot etdi. Turishlari, do'stiga chiqib savol-javob o'tkazishlari hamma o'quvchilarimdan farq qilib turardi-da. O'rnak qilib ularga namuna qilib ko'rsatardim. Bir yosh kichik bo'lsa ham juda zirak, aqlli, farosatli qizcha edi. Bo'lib o'tgan ishdan so'ng mazkur yo'l transport hodisasiga bag'ishlangan muhokama bo'lib o'tdi. Muhokama avvalida Narpay tumanidagi 3-chi umumta'lim maktabi o'quvchilariga tushuntirish ishlari olib borildi. Shundan so'ng muhokama boshlandi. Unda so'z olgan yo'l patrul xizmati xodimlari, mahalla faollari va jamoatchilik vakillari bugun yo'llarda sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari haqida gapirdi. Ushbu yo'l transport hodisasini 46 yoshli haydovchi sodir etganligi aniqlandi. Unga nisbatan qonunda belgilangan choralar ko'rilmoqda. Qanchalik ko'p jazo qo'llanmasin, endi o'lgan odamni qaytarib bo'lmaydi. Bu haqda so'zga chiqqanlar ta'sirlanib gapirdi. Meni qizlarim ham xuddi o'sha qizchadek katta bo'lgan. Ko'zimda oldida men hozir o'zimdan o'tayotganimni o'zim bilaman. O'zimni o'ylayotganim yo'q, yo o'zimni oqlamoqchi emasman. O'sha qizchaning ota-onasini o'ylayapman. Haydovchining birgina xatosi tufayli ne taqdirlar o'zgarib ketadi. Kichkinagina xato katta-katta oqibatlarga olib kelmoqda. Charaz Yo'ldoshev va Mansur Yo'ldoshev zamon informatsion tahliliy dastur uchun Samarqanddan.